Sizga ham qoyil qolmadim, ishoning, hojaga. 1 million 800 ming, 1 million 700 ming so'mdan mashq qo'ydilar, Sherzod bek chiqaryotibdi-da. Optimchiman, arzonchiman deb. Men 1 million 550 ming so'mdan beraman bu qo'zlar, Farhod aka. Mana obunachilar bilsin, obunachilar kim arzon sotadi, kim qimmat sotadi o'zlaring bilvonda mana. Optim chiqaytdi aka. Optim chiqaytdimi? Optimchi aka. Endi 800 minglarni nech bilan berasiz? 1 million 800 ming, 1 million 700 mingdan qo'yilayotgan qo'yiladi. Farhod aka 1 million 550 ming so'mni optimga beraman. Tanlab olishgan shunaqa beraman. Gap yo'q. Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar, qo'zi ishqibozlari, qo'chqor ishqibozlari. Hozirda biz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Saroy qishlog'iga yetib kelganmiz, o'sha arzonchilar, optimchilar yig'ilgan joyga. Ya'ni o'sha arzonchi ukamiz o'zlari qaytdilar. Mana mash qo'zlar 1 million 800 ming so'mdan qo'yilayotdi, mana 1 million 800 ming so'mdan baho qo'yilayotdi. Tanlab olishgan berilayotdi. Endi arzonchi aytayaptiki, 1 million 550 ming so'mdan berib yuboraman deyaptilar. Videoda oxirigacha ko'rasizlar, tanish bilishlar tashab qo'yasizlar. Qo'zi olaman deydiganlar, sirasi telefon qilib olasizlar, chunki 1 soatda qo'zlar tugab qolyapti. Endi narxini o'zlaring ko'ryapsizlar, arzon bo'lganini hisobiga. Bu qo'zlarimiz endi necha oylik bo'ldi? Farhod aka, bularni yoshi, oyligi, ha, 5 oylik, 6 oylik qo'zi, Farhod aka. 5 oylik, 6 oylik qo'zi. 5 oylik, 6 oylik. Yeb ichishiga, yo'tal kasalligiga, xudo xolasa garantiyasini beramiz. Lekin jon Allohniki aka, joniga garantiya bermaymiz. Aha. Yeb ichishiga, yo'tal kasalligiga garantiyasini beramiz 1 hafta davomida. Buni bo'ylariga keladigan bo'lsa, bo'ylari qancha chiqadi bo'yi? Bo'ylar 65 plus deylik, 70 atrofida, aka. 65 plus, 70 atrofida. Uzunligi o'shunaqa 70. Uzunligi 70. Quloqlari uzun uzun. Bir dona ko'kidan bor ekan. Bir tomonda, bu tomonimizda ham bitta ko'ki bor. Sog'liq o'sha asha. Bu sarig'i sog'liq. Birinchisida 3 dona sog'lig'i bormi? Ha, 3 dona sog'liq. Qo'y hammasi qo'chqor. O'z nechta soni bitta? Bayda soni 35 ta faqat. 35 dona qo'y. Bitta obunachimiz oladigan bo'lsa, hammasini. Nech pul beramiz, Sherzodmi? Bularda Farhod aka bitta obunachilik hammasini 35 tasini olishadigan bo'lsa aka. Aka optimchi optimchiligiga boradi baribir aka. U 1 million 700 ming, 1 million 800 ming aytdim videoda boshida ham. Unaqa narxlarda qilinmaydi aka. Nechta pul bo'ladi? Bo'lsa bo'ladi bari. Optimga 35 ta hammasini olsa 1.5 milliondan beraman aka. 1.5 milliondan. 1 million 550 dan emas. Yo'q, 1.5 milliondan beraman. 1.5 milliondan beraman aka. Bunday narsada aka. Masalan, shu faoliyatga qaytdik deb xolos. Endi orzuroq qilib qo'yaylik aka. Bu klin to'plash uchun obunachilarni qaytarish uchun aka. 1 million 500 ming so'mdan beraman. Hit tanjoni sog' bo'lsin. Ana bo'lmasam do'stlar, bu qo'zilarni ko'ringlar. 1 million 500 ming so'mdan arziydimi, arzimaydi? Mana o'zlaringiz yozinglar kommentariyaga, masalan, narxni qanaqa qo'ydi? Mashinaqa qo'zlar 1 million 800 ming so'm, 1 million 700 ming so'm, 1 million 600 ming so'mga chiqarildi. O'sha eng arzonidan ham 100 ming so'mdan yana tushdi. Tanjoni sog' bo'lsin. Endi tanlab olishga qanday berasiz? Aka, aytyapman-ku, optimchi optimchi aka. Tanlab olishga ham donaga ham 1 million 500 ming so'mdan beraman. Til o'rganib qolibdi o'zi 1 million 600 ga. 1 million 500 ming so'mdan beraman aka. Ammo bitta ekta olishadigan bo'lsa aka, dastlabki qilib berolmayman. Kelishadi, mashina orqali yuklab beramiz aka. Bir donani ham. Optimga aka 35 ta olsa yana o'tib ham beraman. Bo'lar ekan yana 1 million 500 ham o'tib beradi. O'tib ham beraman. Mana do'stlar, 1 million 500 ming so'mdan hammasini olganga yana o'tib beraman deyaptilar. Tanjonli sog' bo'lsin, gap yo'q, qaranglar mana. Qo'zilardi. Qo'y. Endi bundan borgan sari pulini yengillatib boraveramizmi? Xudo xolasa aka, mashinamdan bir xil narxda aka, 100 ta qo'zimiz bir xilda. Chunki o'zgarmaydi aka, ularni ham ko'rsatamiz. Prosta masalan, 50 ta, 60 ta, 70 ta, 80 ta sotib oladigan odam yo'q. Partiya-partiya bo'lib qo'yganmiz aka. Ularni tanlab chiqaramiz. Ularni ko'rsatamiz. Bo'ldi aka, ko'rsatamiz. Sherzodmi? Bular keyingi partiyalari, to'g'rimi? Sherzodbek u kichkina optimchi, katta optimchi qaytdi aka. Men o'rganib qolibman, Bekzodbek, gap yo'q. Nima? Qani, bu qo'zlarimiz soni nechta endi batta bularni soni? Bular soni Farhod aka 75 dona Farhod aka. 75 dona. Hozirgilar bilan bir xil ekan-ku bular pashti. Pashti aka, ulardan kuchliligi ham qiladi endi prosta bo'lib-bo'lib qo'ydik-da aka, partiya-partiyasiga aytdik-ku videoda boshida. Ha, addenni qiling. Addenni qilib qo'ydi-haligi. 100 ta 140 tasini oladigan odam yo'q aka, o'shanchi aka. 200 tasiga pul sanaydigan odam. Xudo xolasa bor aka. 200 tasiga. Hazillashyapsizmi Samarqandli osh tog'alar bilan? Xudo xolasa. Yana 100 ta qo'shib qo'yinga deydi. Xudo xolasa. Qozonni bersang, yana 100 ta qo'y deydi. Ha, to'g'risi hamda 100 ta oladigan osh tog'alamiz. To'layapti, o'zimga ham aloqaga chiqib ketdi. Farhod aka, narxi ham bomba bo'lyapti aka, o'shaning. Bunaqa narxda aka, birovni yomonlashmas, boshqa qilishmas aka.
Lekin bunaqa narxda bunaqa qo'zini hali hech kim chiqargan yo'q. Men qo'yayotgan narxda. Nimaga? Chunki endi o'zim ozgina nima bo'lib aka to'xtalib qoldik-da aka, to'g'ri. Maza qochib bo'ldi, to'g'ri. O'shancha aka, narxini endi bomba qilyapmiz aka. Endi qaytaraylik. Endi Sherzodbek bularga mashinlik, mashinliklarga o'tib ketib qolyapti. Kelaklamiz. Gap yo'q. Endi qarang. Bularni narxini qanday qilib berasiz endi? Optimga gapiring. Bular optimga ham aka. O'sha 1.5 milliondan qo'ydimmi? 1.5 milliondan qo'ygan qo'ylarimdan kerak bo'lsa aka, bular ichida kuchliliklari ham bor. Endi ozgina pastroqlari ham bor. 5 qo'l barobar emas aka asli. 1 million 500 ming so'mdan aka meli bularni ham qilib beraveraman. Nimaga ajratdingiz ikki qo'ydi? Endi soni ko'pligi uchun ajratdim-da barada. Endi kim aybi u? Endi u aka xonasini bitta sanaydigan odam kim? Yo'q, mana kimni aybi? Mani aybimmi, sizmi? Yo, endi u ayb biziki aka. Ha, bo'ldi. Endi narxini o'tmasangiz bo'lmaydi bularda. O'tish kerak bo'lsa o'taveramiz faradaga. 1 million 450 ming so'mdan bo'ldi aka. Hammasini olsin bo'ldi. Yo, hech qancha razisan men. 50 ming o'tasiz xolos. Hech qancha 50 ming o'tib beraman faradaga o'zim. Yo, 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 yo. Ishoning, bu unda aka bizga yong'oq shaqildashib qoladi. Yo, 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 qo'lni cho'zmang. Men qarayman endi. Arzonchimisiz? Aka, undan kamiga beramayman. 1 million 450 ming so'mdan beryapti. 1 million 700 ming so'mdan qo'yishayotgan qo'ylarni beryapti aka. To'g'ri. 1 million 450. Men bir narsa dedimmi? Qo'yni yomonladimmi? Yo'q aka. Qo'lni bering. 1 million 400 dan hammasini bir joyga olgan odamga berasiz. Toshkentlik, Samarqandlik, Xo'jatog'imiz juda ham ko'p edi. Barakasini bersin. 1 million 400 ming so'mdan 1 million 400 ming so'mdan kami yo'q, optimga. Hammasini olsa 1 million 450 ming so'mdan. Hammasini olsa 1 million 400. Hammasini 1 million 400 ming so'mdan beraman aka. Bu boshqa. Agar bermaganingizda ham hozir 1 million 700 ming, 1 million 800 mingdan sotilayotgan qo'ylarga aka taqqoslasin. Agar kichkina bo'lsa aka qilib turing. Yana o'tib beraman akalar biz. Bu boshqa aka. Agar hozir o't bermaganingizda Sherzodbek chaqirib kelingdir dedim. Bo'ldi aka. O'zingiz arzon chekansiz dedim. O'tib beramiz aka. Gap yo'q. Bitta soni 75 ta. 75 ta. Nechtasi qo'chqor, nechtasi soliq? Bu hammasi qo'chqor, faqat. Hammasi qo'chqor. Gap yo'q. Hammasi qo'chqor. Bemalol boqib olasizlar, mana do'stlar. 10 kun yemoq ichmoqiga sinovlari ham bor. Xudo xolasa, muqarrar jonavorlarni. Hammasini ko'rsat, qo'ylar bitta-bitta hali 30-30 ko'rsatdim Nozarbek. Qaranglar. Ko'stemasinglar. Qulaqlaringdan ko'rsatib qo'yadi. Kelib turing. Haydi, haydi. Xudo xolasa qo'ylarimiz go'zal. Muqarrarlar mana. Qochoring mana. Bitta-bitta o'tsin-da. Hozir bularga qaraganda ham pul yengillari bormi? Qaytarmaydi, qarni qaytarmay. Bundan ham pul yengili bor, faradaga bombalari bor aka. Xudo xolasa videoda oxirigacha ko'rishaversin. Vobshe narxini qulay qilib tashlaymiz. O'zi obunachilarimiz videoda oxirigacha ko'radigan bo'lib qolishdi. Nimaga deydigan bo'lsangiz, bonus joyi deymiz-u, bonus joyiga obunachilarimiz bittada eng arzon qo'yamiz oxirgisi. Birinchi sotilishga ketyapti, bilyapsizmi? Shunday bo'lyapti, faradaga. Bo'lmasam bularni qamaylik. O'shalar ko'rsatamiz. Arzonlarni, cho'ntak yoplarini ko'rsatamiz, aka. Do'stlar, videomizni oxirida har doimgidek aytganimizdek, ser xaridor qo'zlarimiz chiqdi. Bularning soni ko'proq ekan, lekin o'sha obunachilarimiz har doim norozi bo'lyapti. Farhodjon, nuqalardan 5 ta 6 ta chiqaryapsan, xolos deb. Bular soni nechta? Bektot bey? 18 ta faradaga. 18 dona. Ha, ko'p ekan, xudo xolasa. 2 dona solig'i bor. 2 dona solig'i bor. Bular necha oylik? Ha, bular aka 4 oylik, 3 oylik, 4 oylik. 4 oylik, 3 oylik. Aha. Gap yo'q. Endi bularni qanday kelishamiz endi? 18 tasini bir joyga olishsiz. 18 tasini bir joyga olsa 1 million 300 ming so'mdan beraman farada aka. 1 million 300 ming so'mdan. Kelib qo'lingizni qattiqroq siqsa menga o'xshab. O'tib ham beraman aka. O'tadigan xonasini aytib aytingchi. O'tadigan xonasi aka, kelib qo'lni siqsa endi o'zlaridan gaplashamiz. Bora lekin. O'tib beramiz aka. Dastavkasi. Dastavkasini hammasini olsam, Samarqandga chaqib beraman aka. Samarqandga yetkazib beraman. Bor. Tanjoniz sog' bo'lsin. Qiyishish hali tortishni foydasi yo'q aka. Gap yo'q. Qo'zlarni ham ko'ring mana aka. Qaranglar qo'zlar. Udvar qo'zlar. Hammaga nasib qilsa avvalo shunaqa qo'zlar boqish. Musofirdan telefon qilsa 1 million 200 dan berasizmi? Musofirdan telefon qilsam 1 million 250 dan beraman aka. Tanjoniz sog' bo'lsin. Gap yo'q. Manzilni eslatib qo'yilmasa, manzilimiz Namangan viloyati, To'raqo'rg'on tumani, o'sha mashhur arzonchilar, optimchilar yig'ilgan Saroy qishlog'ida bo'ldik. Arzonchi qaytdi. Bekzod optimchi deb qo'ying, tarqasdan. Bekzod optimchi, arzonchi. Pastdagi nomerlarda WhatsApp, Telegram bor, 24 soat ishlaydi. Bemalol telefon qilib bog'lanib olish imkoniyatingizga egasizlar. Lekin 24 soatdan sizlarga 1 soat muhlat, chunki 1 soat ichida qo'zlarimiz tugab qolyapti. Xudo xolasa, bomba qildik.